Ma'lumotlarga qaraganda, ozon qatlami yerga tushayotgan nurli radiatsiyaning qariyb 99%ini tutib qolib, sayyoramizda muayyan darajada qulay haroratni saqlab turar ekan. Bu kabi ma'lumotlar 16-sentyabr ozon qatlamini himoya qilish xalqaro kuni munosabati bilan tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasida tashkil etilgan tadbirda qayd etildi. Unda ishtirok etgan muxbirimiz Nargiz Sobirova mavzuni davom ettiradi. 1993-yil 18-may kuni mamlakatimiz ozon qatlamini himoya qilish to'g'risidagi Vienna konvensiyasi va ozon qatlamini yemiruvchi moddalarga doir Montreal protokoliga qo'shildi. 2001-2007-yillarda ozon qatlamini yemiruvchi moddalardan foydalanishni qisqartirish borasidagi davlat dasturining birinchi bosqichi amalga oshirilgan edi. Bu vaqt oralig'ida 3.4 million AQSh dollariga teng bo'lgan 5 ta loyiha yo'lga qo'yildi. Xalqaro ozon qatlamini muhofaza qilish kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda qayd etilishicha, mazkur yo'nalishdagi ischil va tinimsiz mehnat o'z samarasini berib kelmoqda. Havoni almashtirish hamda konditsionerlarni, sovutgichlarni ishlab chiqarishda ishlatiladigan gazlarni ozon qatlamiga zarar yetkazmaydigan gazlarga almashtirish tizimlari bo'yicha yangi uskunalarni, asboblarni yetkazib berish bo'yicha loyihamizning shu asosiy maqsadlaridan biridir. Maishiy xizmat uskunalaridan bo'lgan muzlatgich va konditsionerlardagi freon suyuqligi ozon qatlamini yemiruvchi moddalar sirasiga kiradi. Ekspertlarning ma'lumotlariga ko'ra, bu kabi moddalar kundalik hayotimiz, sanoat va qishloq xo'jaligi sohalarida foydalanishdan bosqichma-bosqich to'xtatilishi natijasida ozon qatlami qayta tiklanmoqda. Nargiz Sobirova, Akmal Abduqodirov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.